Axır balam 20 yıl 2 aydan bana qamoqxonada. Şunca yegan kaltaylari, şunca yegan azobları yetmagandi. Endi şu büyülem, şunaqa iş bo'lishga men aslo chidolmadim. Diniy ayblovlar bilan qamalib 20 yildan beri jazosini o'tab kelayotgan Farruh Yo'ldoshevning onasi Latofat Nabiyeva bir necha kundan beri farzandining salomatligidan kuchli xavotirda ekanini aytadi. Nabiyevaning iddao qilishicha Navoiy viloyatidagi 11-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasida jazo o'tayotgan o'g'li 11 iyun kuni koloniya ma'muriyatining odatdagi ruxsati asosida oilasiga qo'ng'iroq qilgan. Suhbat davomida esa Yo'ldoshev koloniyada unga nisbatan qiynoqlar bo'layotgani, uni azoblashayotganini ma'lum qilgan va shu vaqtda telefon aloqasi uzilib qolgan. Latofat Nabiyeva o'sha daqiqalarda o'g'li yana 2 bor qayta qo'ng'iroq qilgani, ammo 2 bor ham aloqa nazoratchilar tomonidan uzib qo'yilganini bildiradi. Onaning so'zlariga ko'ra, u telefon so'zlashuvida aytganlari uchun o'g'liga ehtimoliy qiynoqlar qo'llanganidan tashvishga tushib, o'tgan kunlar davomida bir qancha rasmiy idoralarga murojaat etgan, ammo farzandining ahvoli to'g'risida hech qanday ma'lumot berilmayotir. 11-chi kuni o'g'limdan qamoqxonadan telefon bo'ldi. Yo'ldoshi Farruh Shuhratovich 79-yilda tug'ilgan. Navoiy viloyati Navoiy shahar 11-chi jazoni ijro etish muassasasi koloniyasidan telefon bo'ldi. Haqiqatda oyi zulm juda qattiq bo'lyapti. Juda qattiq zulm qilishyapti. Tezlik bilan uchrashadigan joylarga uchrashing, prokuraturaga, gen prokuraturaga, MVDlarga, GUVDlarga chiqing deb nima qilib qoldi? Sразу telefonni uzib qo'yishdi. Keyin bir pasdan keyin ta'n yoqishdi. Keyin sağa so'rashgan bo'ldi, ta'n sartta uzib qo'yishdi. Shundan 3-chi marta ta'n yoqib, "Oyjon, men sizni yaxshi ko'raman, sog'indim sizni" degan oddiy gaplarni hali uchirib qo'yganda, menimcha nimaga uyinga bu narsalarni ma'lumotini berib olsam deganday qilib shartta uzib qo'yish shakli nazarimda. O'sha kundan beri ancha mazam qochib qoldi. Har holda harakat qildik ertasi kundan boshlab. Guyinga qildik, ichki ishlar vazirligiga qildik, qamoqxonaga qildik. Qamoqxonaga telefon qilsak, bizda hech qanaqa zulmlar bo'lmadi, xolajon. Ko'zingizni xotirjam qiling. Hech qanaqa zulm yo'q. O'g'li soppa sog'dib maqvarishdi. Unda yosh bolani aldaganday qilib telefonni shartta qo'yib qo'yishdi. Endi yaqinda mana O'zbekistonning senatida ham qiynoqlarga qarshi degan nimalar bo'lyapti. Bekor qilinmadi hamma qiynoqlar. Ichki ishlar vazirligida ham shunaqa qiynoqlarga qarshi, tergovda bo'layotgan qiynoqlarga qarshi deb turgan mahalda, именно shu mahalda qiynoq bo'layotgani meni juda ham katta hayajonga soldi-da juda ham. Axir bolam 20 yil 2 oydan beri qamoqxonada. Shuncha yegan kaltaklari, shuncha yegan azoblari yetmaganda, endi shu buylam shunaqa ish bo'lishiga men aslo chidolmadim. Aynan qanaqa qaynoq eta olmadi, etish mumkin emas. O'zi shu narsani ham zo'rg'a etib nima qildi? Ikkinchisida ham eta boshlovdi, shartta uzib qo'yishdi telefonni. Endi men xavotirdaman. Mana shunaqa qaynoq qasovatganlarni men iloji bo'lsa qonun nimasi bo'yicha ularni ham jazoga tortilishini talab qilaman. Chunki bolalar juda qiynalib ketdi. Butun yosh umri o'tib ketdi shu qamoqxonada. O'g'lingiz avval ham qamoqxonadagi qiynoqlardan shikoyat qilganmi? Albatta, doim bo'lgan. Ayniqsa Zarafshon shahri jazoni 48-chi jazoni etish muassasasida juda ham qattiq qiynoq bo'lgan. Hatto kech hamma narsani so'rab qilishar ekan. Kechasi u yerdan bu yoqqa ag'anab yotmoqchi bo'lsa ham qo'lini ko'tarib har kuni qiynoq bo'lgan, tapatap urib ketishar ekan. U yoqqa ag'darganda u yoqqa ag'darilib, bu yoqqa ag'darilganda nimaga bizdan bu yoqqa ag'darilishingni so'ramagansan deb shunaqa kaltaklab ketishar ekan. Yemagan kaltaga qolmadi deb mana shu Zarafshonda 2 yil bo'ldi, 2 yilda 2 yil kaltak yedi bolam bechara. Albatta bu narsalar ancha yo'q bo'ldi, mana shu o'rta prezidentimiz Mirziyoyev davrida ancha yengillashib baraka topsinlar. Ancha yaxshi bo'lib qoldi, lekin bu qiynoqlar qayerdan kelyapti? Ayniqsa shunaqa qiynoqlarni bekor qilish to'g'risida hamma joyda tepada gapirilayotgan bo'lsa-da, именно shu mahalda qiynoq bo'layotgan meni juda ham tashvishga solib qo'ydi. Albatta u meni jigarporam, juda ham qattiq hayajondaman. Men bolamni tezroq uyga qaytib kelishini xohlayman. Iloji bo'lsa, agar meni eshitib turgan bo'lsa,
tepa degilar, buyin degilarmi, iltimos, onangizlar, har holda 70 dan oshib ketdim, shuncha yil kutdim, bolamni iloji bo'lsa chiqarib berishingizni talab qilaman. İltimos ham qilaman. BBC ayolning davolari yuzasidan koloniya bilan bog'landi. Go'shakni ko'targan nazoratchi mahkumlarning ahvoli haqida ma'lumot berish uchun jazoni ijro etish bosh boshqarmasidan ruxsat zarurligini bildirdi. Boshqarma bilan bog'lanilganda esa Ichki ishlar vazirligining ishonch telefoniga qo'ng'iroq qiling degan javob olindi. Shundan so'ng BBC Latofat Nabiyeva keltirgan davolar yuzasidan Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibiga murojaat qildi. Biroq hozircha rasmiy yo'llangan savollarga javob qaytarmadi. Farruh Yuldashevning turmush o'rtog'i Marhabo Yuldasheva ham farzandlarining otasi ham qaynonasining sog'lig'idan tashvishlanayotganini aytadi. O'sha kundan beri mana ham xo'jayinimdan xavotir olamiz, shuncha joylarga murojaat qilindi, hali bironta bir ijobiy javob bo'lgani yo'q. Men qaynonamlarning ham mazalari yo'q, o'zi yuraklari bezovta bo'lib nima qilardi. O'sha kundan beri ahvollari jiddiy-da, yana nima deydi? Og'irlashtiladi yana ham. Mazalari yo'q. Har kuni bir skoriy qilamiz, bir ukol qilamiz, bir dori beramiz. Haqiqatan ham juda ham mazalari qochdi. Bir oy, bir yarim oy, uzoqi 2 oylarda telefon qilib turardilar. Endi azgina bo'lsa ham ahvollari yaxshi bo'lganda, masalan, shuncha joyga murojaat qilindi. Bir og'iz telefon qildirishsa bo'ladi-yu, sog'lig'i haqida xotirjamlik nima qilib qo'yish uchun. Yo'q, telefon ham bo'lgani yo'q, hali javob ham qatki nima qilsangiz, bir oy 15 kun ichida ko'rib chiqiladi degan gap faqat.